Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. 2025-yil 28-iyun sanasida Platinum shoptollari, anjir shoptolini tuksizi mana, do'stlar. Dunyodagi eng shirin shoptollardan. Mana, bandi ham juda qattiq bo'ladi. Ancha-muncha shamol-pomol ham to'kmaydi, do'stlar. 375 tup ekilgani, do'stlar, 12 ming dollarga sotildi mana. Xudo xohlasa, 3-4 kundan keyin uziladi. Hali 100% yetilib yuborgani yo'q bu. Holatiga bitta baho berib qo'yasizlar. Товарный вид i o'ta kuchli, do'stlar. Mana, uchi yorilmaydi. Juda shirin shoptollardan, do'stlar. Qani, bismillohir rohmanir rohim. Hali 100% pishib yuborgani yo'q, do'stlar, lekin sotildi. 3-4 kundan keyin uziladi, do'stlar. Buni ko'chatlardan ko'paytirganmiz. Kimga bu ishonchli ko'chatlar kerak bo'lsa, 99 845 01 95 raqamiga telefon qilaverasizlar. O'rtada mana hosildorligiga bitta baho berib qo'yasizlar. Mevani quyib yuboradi, do'stlar. Daromadi o'ta kuchli shoptollardan, o'rtoqlar.